tabiatdagi dalillardan yana biri. Dunyodagi milliardlab yulduz va sayyoralarni va hokazo osmon jismlarini bir-biri bilan to'qnashib ketishidan Alloh yaratgan butun dunyo tortishish qonunini saqlab turadi. Biz yashab turgan yer sharida esa barcha o'simliklar, hayvonlar, past tekisliklar, tog'lar, dengizlar barcha barchasi juda ham aniq bir reja va qonun qoidalarga muvofiq mavjudligini ilm-fan allaqachon isbot etgan. Bular ham ilohiy kuchning borligiga va modda parastlarning bu dunyo o'z-o'zidan paydo bo'lib qolgan degan fikrlarining asossiz ekanligiga yorqin dalildir. Buyuk olim Kreysi Morrison shunday degan ekan. Tabiatdagi ajoyibotlar o'rganib chiqilsa, ularning har birida ajoyib bir qasd va reja borligiga ishonch komil bo'ladi. Ularning barchasida yaratuvchining xohishiga binilgan binoan tuzilgan reja amalga oshayotganligiga shubha qolmaydi. Yer kurasining hajmi, uning quyoshdan uzoqligi, yerning qobig'ining qalinligi, suv miqdori, kislorod va karbonat angidritning miqdori hamda insonning hayoti ularning bari o'z-o'zidan beqasd va tartibsiz bo'layotgani yo'q albatta. Ularning barchasi ajoyib bir nizom, qasd va reja orqali vujudga kelgandir. Iqtibos tugadi. Mana shu reja va qasd haqida Qur'oni Karimni ko'pgina oyatlarida gapirib o'tirgan. Jumladan Baqara surasida shunday deyiladi. Inna fi xalqis samawati val ard va ixtilofil layli van nahari والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون البتة أسمان لرو يرنين يرتلشدا kechayu kunduzning almashinishida odamlarga manfaatli narsalar ila dengizda yurib turgan kemada Allohning osmondan suv tushirib u bilan o'rgan yerni tiriltirishi va undagi turli jonivorlarni yaratishida shamollarni yo'naltirishida osmonni yer orasidagi itoatgo'y bulutda aql yurituvchi qavmlar uchun belgilar bor. Yer fazoda osilib turgan shardan iboratdir. Uning o'z o'qi atrofida aylanishi tufayli yuqorida aytganimizdek, kecha kunduz vujudga kelishi bilan birga bu aylanish shamollar harakatiga ham o'z ta'sirini o'tkazadi. Shamollar o'z navbatida okeanlardan chiqqan suv bug'larini qit'alarni ichiga olib boradi. Bu bug'lar qalinlashgach, yomg'ir bo'lib yerga tushadi. Yomg'ir esa chuchuk suv manbaidir. Yomg'ir bo'lmasa yer yuzi qarqarab hayotdan asar ham qolmas edi. Shuningdek, Alloh tuproqning tarkibida o'simliklar uchun foydali moddalarni yaratgan. Ulardan ozuqalangan o'simliklar unib o'sadi. Ularni esa o'z navbatida jonzotlar tanovul etadi. Mana shu narsalar yer yuzidagi hayot siri haqidagi ilmiy haqiqatlardir. Qur'on oyati shu narsani bayon qilib, tabiatda reja borligi, undagi barcha narsalar o'zaro aloqador ekanligini tasdiqlaydi. Qur'oni Karimning An'om surasida shunday deyiladi. Wa huwa allazi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara. ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون U yerni cho'zib unda baland tog'lar va anhorlar qilgan har xil mevalardan juft-juft qilgan zotdir
Bu gecanı kunduzga uğratır. Bunda elbette tefekkür kılıcı kavimler için ayet, belgeler vardır. Düşünmeyen kişiler, dağlarının yeryüzündeki artışı nasıl değişi mümkün. Lekin onların faydası cüda urkendir. Dağlarının çokusunda hayat manbayı bulmuş su aylanadigan kar uzak vaktigacha saklanıp duradı. Kur'an ayetlerden biri de yana şunday deyiladi. وَمِنْ آيَاتِهِ يُرِيكُمُ الْبَرْقَ خَوْفًا وَطَمَعًا وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَيُحْيِي بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا اِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ وَاُنِنْ آيَتْلَرِدَنْ سِزْغَ قُرْقُوا وَاُمِدْ اُچُنْ چَقْمَخْنُ كُرْسَتَدِ وَاسْمَنْدَنْ سُوْنُ نَازِلْ قِلَدِ دَا اُبُلَنْ يَرْنِ اُرْغَنْدَنْ كَيِنْ تِرِلْتِرَدِ Elbette bunda akıl yürütedigen kavm için ayet, belgeler vardır. Çakmak olan yağmur yağışı ve yerinin tereleşi arasında kandı alaka var? Yerinin hayatı fakat suyunun özüge bağlı mı? Yok, bu yerde yana başka nesler bulup, özümliklerinin ısışı da esasi vazifeni becerdi. Bu ham bulsa azot moddası bulup, bu madde bulmasa hiç kandı özümlik osmaydı. Azot tuproqqa ikki xil yo'l bilan aralashadi. Birinchisi chaqmoq orqali. Har chaqmoq chaqqanda kislorod bilan azot aralashib, yomg'ir orqali yerga tushadi. Chaqmoq bilan shug'ullanuvchi olimlardan Karl Makrunning aytishicha, har yili chaqmoqlardan 100 million tonna azot paydo bo'lar. Bu esa yer yuzidagi zavodlarda ishlab chiqarilgan azotdan 10 marta ko'p ekan. Ikkinchisi bakteriyalar orqali. O'simliklarning tomirlarida ma'lum bakteriyalar bo'lib, bu bakteriyalar havodagi azotni olib, qayta ishlab ozuqa azotiga aylantiradi. Oyatda oldin chaqmoq zikr qilinib, undan so'ng yomg'irni va yerga hayot qidirishini eslatib o'tish ilmiy haqiqatlardan bo'lib, bularni Qur'on 15 asr oldin aytib o'tgan. Shuning o'zi ham tabiatda reja va qasd borligiga yorqin dalildir.